Bu nevarani dastidan qalamimni uchiyam qo'ymabdi. Taksiga olib o'zmayam tegagan. Ha, oyijon, nima bo'ldi? Tinchlikmi? To'yga ketishim kerak. Qo'shimda bo'lishim kerak. Na o'zima bu, na qalamni uchi. Voy oyijonim, hozir kim o'sma qo'yibdi? Kim qalam surtibdi? Nima shu tata unda? Qo'shmalar surtishadi, растушёвка qilishadi. Nima u qo'shmalar? Mana, oyijon, qoshmalar. Bu qoshmalar hech qanday ximikatlarsiz, tabiiy xina va o'smadan tayyorlangan. Eng asosiysi, allergiya bermaydi. Hidi ham xushbo'y. Voy, bu rostmi? Qora, мокрый asfalt, jigarrang va hattoki, oyijon, osma rangi ham bor. Yo'q, o'sma rangi bormi? Zo'r ekanda. Keling, buni qayerdan oldik? Vidora kosmetikalardan оптом va dona xarid qilsangiz bo'ladi. Originali faqat ularda. Qani, menga surtingchi, to'yga kech qolmay. Qaynonaga qiz bo'ling, kelin, qaynotaga do'st bo'ling, kelin. Ana, bo'ldi, oyijon, endi 2-3 minut kutib turamiz, keyin salfetka bilan artamiz. Rahmat, kelin. Qoshi ko'zi qarodir, sho'xliklari balodir. Mana, oyijon, endi bir hafta qosh qarov bo'lib yurasiz. Qaynana, qaynanam, jonim qaynanam, yoqimli so'zlari bolim qaynanam. Qaynana, qaynanam, jonim qaynanam. Men to'yga ketdim, kelin. O'zlarini qilib o'tiring, ha? Xo'p, bo'ladi, oyijon, yaxshi bo'lib keling.